Bu nima mashina o'zi? Ha, bumi? Bu реальный M5 mi yo подделка M5? Подделка Ha? M5 bu. Mana shunaqa eshiklarda mana shunaqa holatlari bo'ladi. Yopilar ekan. Bo'ldi. Ha, eshigimni hatto yopingda, qattiq qo'yaman. Toki yutkazishni tilab qolaman. Sizga omad tilayman. Qarab Sizga боковой kerak emas lekin, bori. Yo'q, man боковой ochib qo'yib, man просто mayli. Ha, gap so'z kerak emas. Pult bormi? Mute qilib o'chirib qo'ysa bo'ladi hozir. Yo. Uzr, ming bor. Uzr, ming bor. Tortib ketib qoldi. Ha. Biz o'ynaymiz, o'rtoq. O'tib ketmaymiz.